Deepal S07, bilasizlar, bularda problema YouTube'da ishlamaydi. Hammasi YouTube'da ishlagan qilib, kartalar yozib, именно настройка larni qilib, qurollargacha yozib berdim. Bemalol ishlatib ketaveradilar egalari, momoda ishlamay deb qolsalar. الرحمن الرحيم. Qurollargacha bor. Также bunga kerakli programmalar, именно YouTube bo'ladi, ishlamaydi. Uchta, to'rtta variant YouTube yozib berdim. Oddiy YouTube bo'ladimi, Revanced bo'ladimi yo Premium YouTube bo'ladimi, farqi yo'q, hammasi идеально ishlab beradi. Xohlagan narsalarni ko'rib, eshitib ketaverasizlar. بسم الله الرحمن Bundoq ovozlar tushadi, bundoq ovozni ko'taradi и bemalol تبارك ichib ketaversanglar ham bo'ladi. Misol uchun, bu ko'ringlar, bemalol ishlab turaveradi, ishlab turadi, ichib ketaverasizlar bemalol. بسم الله الرحمن Ko'ringlar. الرحيم. Ovozlari ham chiqib turibdi, o'chib qolmaydi. Boshqa programmalar kirib, ishlarni qilaverasizlar bemalol. И также rusifikatsiya bo'lgan bu yerda. Также mana hamma настройка lar rusifikatsiyaga o'tgan, полностью ko'ryapsizlar hamma narsasi. И kerakli, kerak emas narsalarni o'chirib, keraklilarini yoqib berdim. Agar kerak bo'lsa, garantiyalar bilan kelaverasizlar. Deepal bo'ladimi, Dongfeng bo'ladimi, hammasida YouTube ishlaydi.